Assalomu alaykum, Asl Baby obunachilari. Bizni yangiliklarimiz chiqdi. Yangi futbolka shortiklarimiz. Marojna modelimiz va qulpinoy modelimiz. Bular narxi 19 ming, 6 yosh. Keyin mana bunday chiroyli Mickey Mouse. Bularning ham rasvetkalari bor. Mana bularimizni narxi 16 ming standart. 4 yoshga tushadi bular. Mana bunday chiroyli, oldi yurakchalik, lakra material bo'ladi bular. Bular 13 mingdan. Mushilkalarimiz bor. Bularimiz troyka bo'ladi. Bular 30 mingdan optim. Bularimiz 4talik bo'ladi. Material Xitoy bo'ladi, interlo bo'ladi bular. Ichida futbolkalari ham bor, rasvetkalari bor hammasini. Bularimiz 25 ming bo'ladi. Mana bunday chiroyli muslim materialdan toza XB. Ichidagi futbolkalari ham o'zini materialidan. Bularimizni narxi 30 ming. Mana bunday futbolka shortiklarimiz bor. Bularimiz narxi 18 mingdan. Chirok Pauk 18 ming, 6 yosh. Bularimiz narxi 15 mingdan. Narxini arzon qilib qo'ydik. Bularimiz bor. Qizlarkini ishtoni lasinali bo'ladi. 17 mingdan optim bular. Polisterlarimiz ham oz qoldi. Bular 20 mingdan. Pancholarimiz bor. Har xil rasvetkada, katta, kichik 14 mingga 16 ming, pachkaligi esa 13 mingga 15 ming qilib beryapmiz. Bu modellarimiz bor. Narxini skidkaga tushirib qo'ydik. Narxi 20 mingdan. 20 ming. Arzon ishtonchalarimiz bor. Bular narxi 5 ming. Polisterlarimiz ham skidkaga tushib ketdi. Narxini arzonlab qo'ydik. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Har xil modellarimiz bor. Tovuch modelimiz bor. 18 ming. Mana bunday chiroyli quyoncha modellarimiz bor. Hamma ishimizdan rasvetkalarimiz bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Futbolka shortiklarimiz ham sotuvda. Hamma rasvetkasidan bor. Bularning materiali lakra bo'ladi. Hibiga adashtirmanglar. Birinchi sort. Mana bunday arzon ko'ylakchalarimiz bor. Bular narxi 6,5 ming optim.